hamma sharoitlari bilan ta'minlangan uy-joyga ega bo'ldik. Kelajakda shu farzandlarimni ham o'qitib, elimizga, yurtimizga xizmat qiladigan farzandlar qilib yetishtirmoqchiman. Hammasi xalq uchun, kelajak uchun qilinyapti. Mana shunchalik katta qurilishlar bo'ldiki, bu yerda minglab odamlarimiz uy-joy bilan ta'minlandi. Bu o'z-o'zidan bo'layotgan narsa emas. Men ham orzu havas qilgandim, o'zini uyi bo'lishini, joyi bo'lishini, alohida yashashini xohlagandim. Judayam xursandman. Judayam. Bolalar ham xursand. Bu odam boqqa yugurib, mana domimiz bor, uyimiz bor. Biz dunyoviy imoratlar quryapmiz. Zamonaviy, yangi Farg'ona tiklanadi. U Farg'onaga ko'zgu bo'ladi. Ana shunday uylarda mana farg'onaliklarim yashaydi. Ongli inson borki uyim joyim bo'lsin, ro'zg'orim but, oilam farovon, yaqinlarim salomat bo'lsin deb niyat qiladi. Orzulari, maqsadlari yo'lda intiladi. Aslida saodatli umrning fazilati ham shu. Bugun bu haqiqatlar real hayotimizga ko'chdi desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Boisi, kechagi kun bilan bugunni taqqoslash uchun misollarimiz ko'p. Bu balandparvoz gaplar emas, bular hayotiy haqiqatlar. Yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, bo'layotgan o'zgarishlar inson qadri, uning manfaatlarini ta'minlash yo'lida qilinayotgan xayrli amallarni inson tabiiyki tan oladi. Keling, yaxshisi ushbu fikrlarimizni aniq raqamlarda izohlaymiz. Masalan, uy-joylar qurilishi borasidagi ishlarni olaylik. Oxirgi yillarda ushbu soha rivojiga qaratilgan 22 ta qaror va farmonlar qabul qilindi. E'tibor bering, so'nggi 5 yilda qurilish sohasi iqtisodiyotimizning driver yo'nalishiga aylandi. Bu davrda 250 ming xonadonli 8 mingdan ortiq ko'p qavatli uylar qurildi. Bu bilan 250 mingta oilaning ko'ngliga yorug'lik kirdi. Torgina uyda 3-4 oila bo'lib yashayotgan aka-ukalarning o'z xonadoniga ega bo'lishdek orzulari ro'yobga chiqdi. Albatta, o'tgan qisqa 5-6 yillik davr